Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugungi vlogim shunaqa bo'ladiki, ya'ni hozir men oshxonaga keldim, Xitoy oshxonasiga. O'zi Xitoyda ovqatlari juda ham ko'p, bilsangiz. Ulardan bittasi masalan Xiamen degan shahri bor. Xitoyda ana shu Xiamen o'zini milliy taomi bor. Shuni hozir ketib ko'ramiz. Endi ko'rib qanaqa qilmaydi endi. Ko'rinishdan yaxshi ovqat. Hozir ko'rsataman. Mana. Mana qurg'ur chig'ano. Bu chig'anoni bizani yig'ardi. Uy qurayotganda mana chig'anolar chiqadi. Endi mana buni ichini yesa bo'lar ekan, qaranglar. Vau. Kim mana mana. Soqolli. Qani ko'ramiz, yeb ko'raylik. Qanaqa mazza ekan. Ya bundan birinchi boshlamaydimi? Ramondan boshlaylik. Men tayyor, so'ng men yo'q qarash. Sen men yo'q ba. Ramon yaxshi. Odatda o'zimiz ramon. Chida bilasizmi, nima bo'lgan? Chida unaqa salat bargi. Keyin shaqa kelgan ramon. Dengiz karomi, bu dengiz mahsulotlari ko'proq. Keyin unaqa креветка дейдімі? Ұна, бәжі. Мистер бей еді үшін ағас. Неке мәмдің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 
지나가도 단 말이야. 엄마가 지나가 뭐라든 당신이 지나가도 미워 엄마. 블리미 만드는 마스부 프라칼라트 이 노카트로 몰다 보면 프라칼라트 날씨 있겠네 플러스 가래라 코르시다 아시니 으르겐추로 날씨 있겠네 이게 아시다 코르시참 이 코르시가 혹시 겐지 으르겐추 맛이 있겠네 응 브랜치만 될것 Ola kurila di istanbulda xullas. Va baqan qanasa. Zifach kin yo'q, shuni kapchon ni narsa yo'q shunda. Kapchon ni rostan ham kapchon ni narsa. Kim mana qat dofu su bar ekan. Uddani zana. Gerel kelin, garel kelin, tuxumga nondan aqlib qiladigan shaqa yo'q shunda. Ketgan shu dofu juda foydali narsa. Ya'ni eng katta oqsillardan bittasi bo'lar ekan. O'zimizning do'konlardan ham sotib olsanglar bo'ladi, ana qo'ylu bozorda bor. Lekin rostdan ham foydali ekan. O'sha odam uchun, salomatlik uchun. Buni yeb ko'ramiz endi. Normal, ya'ni xuddi tuxumni oqini chayqab-chayqab to'r burchak qilib anaqa qilganga o'xshaydi. Shunaqa mazasi yo'q. Aslida Shorra bir mazza endi, shorrani mazasi maqul. Unga bo'ladi. Mana krevetka. Krevetkani ham anaqasi olib tashlash kerak, yechini tashlamasa kallasini. Aytorsang ham odatda krevetka oshxonalarda deyarli hammasida bo'ladi. Xitoyda juda yaxshi ko'radi bu narsani. Biz anasini o'sha chinjashi ham bor, ya'ni halol anaqa oshxona o'qishimizda o'tdi ham shunaqa krevetkada sof yaratmoqchi bo'ldik. Manimcha krevetka bu anaqa o'rganib cho'lmas, ko'rinishda keng ko'chirib o'rganib bo'ldi mana. Ben yaptı. Bu da yaptı.
Niye kurs yine mesela ben ama kapayama onu açmadım. Böyle açacak. Bu hamurları hem coydu. Bu güdem yakışı kapatırken. Ama bu lide uzu yok diyorum bitti ben. Sonra çok kat bana tanışım oldu lide. Bunu. Ben gel komleşti daha. Toyku yenildi. Albert statü kuruluk toyu kablamı.